Ruslan Nuriddinovga men juda qoyil qoldim. Juda bir o'ziga ishongan, juda bir xotirjam yigit ekan. Ko'zoynakni taqib olgan, polvonlarga ham o'xshamaydi, o'qituvchilarga o'xshaydi ko'rsangiz. Oddiy. Ammo polvonlar chiqib olib boshqa davlatlardan bakalashkada suvlar ichib sochiqlarga artinib o'zicha o'kirib ho'kizga o'xshab yuribdi. Ruslan Nuriddinov sochiqni betiga tashlab olib uxlayapti. Bir payt navbating keldi deydi, shundan turdi. Bet qo'lini yuvib bir piyola choy ichib oldi-da. Mandan oldingi rekord necha kilo ekan dedi. 236 kilo ekan deydi, 1 kilo qo'shib yuboringlar o'shanga dedi. Ruslan, hazillashma, bu olimpiada rekordi deydi. Javob dedi. Anjanchasiga dedi javob. Bir kilo qo'shib yuboringlar dedi. Endi Ruslan chiqib keldi, ana raqiblar mensimayapti buni. Qani nimani qoyil qilar ekan o'zicha deb mana shunaqa qilib turuvdi. Ruslan shundan chiqib keldi, xotirjam, o'ziga ishongan. Ko'p polvonlar e'tibor bergan bo'lsanglar, naryoqda bitta idishda un turar ekan, un. O'sha yerga borib unga qo'lini tiqib, bittasi xamir qilib non ham yopib ko'rdi. Foydasi bo'lmadi baribir. U Ruslan Nuriddinov unga ham qo'lini tiqqan yo'q. U haqiqiy o'zbekchasiga, dehqonchasiga yo'l tutdi. U dedi. Shunday qildi. Men o'sha yerda ishondim uni ko'tarishiga. Chunki biz yigitlar bir tuplab ketmon ushlasa bir gektar yer chopadi. Ushlagan joyini qo'yib yubormaydi biz yigitlar. Shunday ishtangini ushladi. Ana ular mensimasdan turuvdi, kichkina o'lni ko'targandek. Shunday oldi yelkasiga. Tepaga shunday ko'tardida raqiblarga qarab tilini chiqarib la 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 deydi. Boyagi bola yana yonimda o'tirgan ekan, ana qizil galstukli nima zo'r ekan shtangiz deydi.